Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda yangi bo'lsangiz, avvalo obuna bo'lishni unutmang va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanalimizdagi videolardan birinchilardan xabardor bo'ling. Abdulloh. Men buni olib chiqib qo'ydim, MacBook'ga nima bo'ldi? Videoga talashmoqda, azgina talashuv bor. Yangi bloggerlarmi, vaynerlarmi, vaynerlarmi? Da. Bular yangi bir faoliyat boshlashyapti endi. Bloggerlar endi hali bir uchkurli bloggerlar bilan hali ichkarisiyam. Mr. Abdulloh, Mr. Avaz. Ko'ramiz nimani qotirishadi. Endi xudo xolasa o'zimiz qilamiz deyishyapti. Mayli, o'zlari qilsin. Ikkita videolar chiqdi. Hali jiddiy endi mana ishlashadi. Ya'ni bizaga o'zlarini ko'rsatishmoqchi. Mustaqil mana bunaqa qila olamiz deyishmoqchi. Qani ko'ramiz endi nima qilishar. Bo'pti. Amma. Ha. Qani biz vayn olaylik deyapman, deyman. Ha. Bu prank olaylik deyapman. Aytaman, vayn yaxshiroq, odamlar yoqadi qiziqroq odamni. Prank yaxshiroq, ko'p prank ko'proq yoqadi odamlarga. Vayn qiziqroq bo'lsa kerak deb o'ylaymanda. Yo'q, reaksiyasi ko'proq-ku. Maslahat beraman, amma nima qilay? O'zingiz aytdinglar-ku, o'zimiz qilamiz. Endi o'zingiz qilinglar ideyani. Ko'ramiz.